Bazı bir holatlar bor. Zohirda g'iybat ko'rinadi, lekin o'zi g'iybatdan ko'ra kattaroq zararni qaytarayotgan bo'ladi. Mana shunday vaqtlarda shariatimizda demak, o'sha g'iybatga o'xshash gapni gapirishni ruxsati bor. Misol uchun mazlum odam. Bir odam zulmda qoldi. Keraklar tushunarli bo'lishi uchun aytaylik, bir odam ikkinchisini moli pulini tortib oldi. Molni tortib olgan zolim, molsiz qolgan mazlum. Ana shu mazlum u yoqqa borib, hukumatga borib, boshqaga borib, palonchi yomon odam ekan, meni molimni tortib oldi, menga zulm qildi, u qildi, bu qildi deb ko'cha ko'yda u yerda gapirsa haqqi bor. Chunki bu zolim g'iybatdan ko'ra kattaroq zulmni qilib qo'ydi, gunohni qilib qo'ydi. Birovni halol molini tortib oldi. Demak, mazlum uni orqasidan gapirsa, yomonlasa, so'ksa, qarg'asa haqqi bor. U g'iybatchi bo'lmaydi, g'iybatni gunohiga qolmaydi. Ikkinchisi, musulmon jamiyatida yomonlik tarqashini oldini olish, yomonlikka qarshi kurash uchun qilingan harakat, gap so'z ham g'iybatga qo'shilmaydi. Misol uchun jamiyatning ichida kimdir noshar'iy ishni qilyapti, gunoh ishni. Men ko'rdim shuni. Ko'ryapman, bo'lyapti shu, jamiyatga zarar keltiryapti. Endi men buni birinchi uchragan odamga ham aytmasdan borib rahbarga aytishim kerak. Bizi jamiyatimizda palonchi mana shunday zararli ishni qilyapti, shuni men ko'rdim. Shuni men sizlarga aytib qo'ygani keldim. Buni oldini olmasa keyin hammamizni boshimizga balo bo'ladi desam, men g'iybat qilgan bo'lmasa ekanman. Bunga dalil qilib ulamolarimiz Hazrati Abu Bakrni davrlarida, Hazrati Umarni davrlarida sahobalar shunaqa ishlarni ko'rsa kelib ularga aytishar edi. Ey Abu Bakr, palon yerda mana ish bo'lyapti, bu shariatga noto'g'ri axir, deb aytsa u kishi chora ko'rar edi, lekin buni sen g'iybatchisan demasdilar. Boshqa sahobalar g'iybat qilsan-da palonchini demasdilar. Ana uchinchisi fatvo uchun. Fatvo so'rash jarayonida ba'zi bir odamni undoq qildi, bundoq qildi deb aytsa, bu ham g'iybat bo'lmas ekan. Misol uchun palonchi bilan men savdo muomalasida bo'luvdim. Sherik bo'lib ishlovdik. Bir yil yarim yil ishlagandan keyin meni haydab yuborib o'zi pulni olib oldi. Bu hukmi qanaqa bo'ladi desa, nima? G'iybatchi bo'lmaydi deydi. Lekin odob yuzasidan o'sha palonchini otini aytmasa yana ham yaxshi bo'ladi deydi. Dini hukmni bilib olish uchun. Undan keyin ba'zi bir odamlarni, mu'min musulmonlar ommasini ogohlantirish uchun fosiq, fojir odamlarni sifatini aytib, ehtiyot bo'linglar, bu shunaqa ekan desa, u ham g'iybatchi bo'lmaydi deydi. Bunga bir marfu' hadisni ham keltirar ekanlar. Uzkurul fajira bima fihi liyahzarahun nasu. Fojir, fosiq odamni sifatini aytinglar. Odamlar undan ehtiyot bo'lishi uchun, ya'ni uni fisqiga, fujuriga aldanib qolmasliklari uchun, ehtiyotkorlik uchun aytgan odam ham g'iybatchi bo'lmas ekan. Shuningdek, quda anda bo'layotganlar, men palonchi bilan quda bo'lmoqchi edim, shu odamni bilasizlarmi deb so'rasa, ular bilganini aytsa, bu ham g'iybat bo'lmas ekan. Birovni oldiga omonat qo'ymoqchi, men palonchi bilan shunaqa pul oldi berdi, omonat qilmoqchiman, lekin o'zim u odamni yaxshi bilmayman, sizlar mana qo'shni ekansizlar, avval birga ishlagan ekansizlar, nima deysizlar desa, bu odamdan ehtiyot bo'ling, bizni ham aldab ketgan deydi davom bo'lsa, haligilarni gapi g'iybat bo'lmaydi, nasihat bo'ladi. Chunki o'zlari so'ralyapti, ular haqni aytmasa gunohkor bo'ladilar. Yana shundak demak vaziyatlardan ana shu ehtiyot bo'lish uchun aytganlardan Rasul akram alayhissalotu vassalomning bir buyuk hadislari bor. Oysha onamiz rivoyat qiladilar. Rasul akram alayhissalotu vassalomning oldilariga xodimlari kirib, palonchi keldi, kirishga uzr izn so'rayapti desa, juda ham yomon odamda shu deganlar Rasululloh. Bi'sa ibnul ashirati, qabilasini qanday ham yomon bolasi bu dedilar.
Berim aytinglar kirsin dediler. Kirgandan keyin yaxshi gapirdilar haliginga. Muloyim yaxshi gapirib, gapiga javob berib, chiroyli qilib chiqarib yubordilar. Oysha onamiz hayron qolib, ey Allohning rasuli, u to'g'risida aytadigan gapingizni aytdingiz, lekin muomalani juda chiroyli qilib yubordingiz. Deganda aytganlar, odamlarning yomoni, yomonligidan qo'rqib yaxshilik qilganing deganlar. U odamning o'zi nomi ham bor ekan-u, hadislarda aytilmas ekan, g'iybat bo'lmasin deb. Bu yerda sharhlari nomi bor. U shunaqa mashhur yomon odam ekan. Shundan Rasulullohdan eshitib, Baysal ibn al-Ashirati dedi, uni to'g'risida degan gapni eshitib, boshqalar ehtiyot bo'lsin uchun Rasululloh shuni qilgan ekanlar. Xo'p, undan keyin yana shunaqa, demak, orqasidan gapirish yoki sifatini aytish g'iybat bo'lmaydiganlardan eng mashhurlaridan biri Mujohir deyiladi. Mujohir. Mujohir jahr so'zidan aytish bo'lib, oshkoralik. Ya'niki gunohini oshkora qilaveradigan odamni ustidan gapirsa bo'laveradi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilarki, "Kullu ummati ma'afa illa al-mujahira." Mani ummatimni hammasi afu qilinadi inshaalloh dedi. Ummatimni hammasi afu qilinadi inshaalloh, illa mujohir afu bo'lmaydi dedilar. Mujohir kim deb so'rashdi odamlar. Mujohir dedi, kechasi bir ishni qiladi. Uni aybini Alloh taolo bekitib qo'yadi-yu, tegin kunduzi o'zi chiqib, "Men kechasi undoq qildim, bundoq qildim" deb odamlarga maqtanadi. Ana shu mujohir dedilar. Demak, gunohni taptormasdan ochiq oshkora xaholab, kulib, "Mana biz qilyapmiz" deb qilganlar mujohir. "Men o'qivordim, buqivordim" deb gunoh ishini maqtaganlar mujohir. Ana Rasul akram alayhisolatu vasallamning ummatini ichidan bitta toifa afv qilinmasan ekan, shular qilinmas ekan. Ana shularni tiriklar gapirsa bo'lar ekan. Bu mana qo'rqmasdan, xudodan qo'rmasdan, ochiqdan ochiq o'zini qilgan gunohini maqtanib yuribdi, axloqsizligini maqtanib yuribdi, batarligini maqtanib yuribdi. Bu odamdan ehtiyot bo'linglar, u bu desa bo'ladigan bir holat ekan.